Kilasini kommentariyada topganlarga telefoniga 100 000 so'm paynet qilib qo'yaman. Assalomu alaykum, Yer tandir kuzatuvchilari! Sizlarga mana o'zimizni местный buqalarni tanlab turgan olib ketgani keldi. Do'stimizni molxonalarga keldi. Mana hozir bitta chekkadan ko'rasizlar, ma'qul kelganini tanlab, xudo xohlasa, inshaalloh, hop, so'yilish jarayonini, hop, olib borib changalga ilish jarayonini kuzatib borsani. Qadrli obunachilar, mana hozir mana shu buqamiz bizga ma'qul kelib turibdi. Xudo xohlasa, buqamlar barakani bersalar, bitta, xudo xohlasa, so'yib, inshaalloh, sizlarga eng zo'rini ilinamiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Aka, barakami? Ma 120 000 so'mdanga to'r bilan go'shtini o'zi ichi полный hadya sizga. Alloh taolo olganga sotganga baraka bersin, barakotli bo'lsin. Bo'ldi, mana buqamizni ham so'yib oldi. Buqani kilasini kommentariyada topganlarga telefoniga 100 000 so'm paynet qilib qo'yaman. Aka, xudo xohlasa, go'shtlarimizni olib kelib oldi. Bu yangi go'shtlarimizdan qanaqa yangiliklar qilamiz? Xudo xohlasa, yangiliklarimiz bor. Juma kunidan, xudo xohlasa, inshaalloh, langet somsalarimiz boshlanadi va dushanbadan ertalab 10da kechki 10gacha, xudo xohlasa, uzluksiz somsalarimiz bo'ladi. Kelaverasizlar, inshaalloh.